Bolalar DLCda fint qilishni bilmaydiganlar uchun ajoyib лайфхак. Ketdi. Birinchi bo'lib My Clubga kiramiz. O'yinda emasu, biz treningda qilib ko'ramiz. Training bosamiz. Training. Free training qilamiz. Pas. Pas. Mana tepadan pastga tushirsak aldaydi yana. Hozir chizib ko'rsin. Mana. Qilib ko'ringlar. Ajoyib лайфхак. Mana bunday qilsak agar, mana bunday qilsak, bu ham aldaydi. Bu bunaqasi. Mana. И yana mana bunday qilsangizlar ham aldaydi. Bu oyoq bilan aldaydi. Mana bunaqasi. Bu ajoyib лайфхак. Yangi o'yinchilar uchun ajoyib лайфхак. Video yoqqan bo'lsa, albatta like va подписка bosib qo'yamiz.